Yükseliş, Uhud cengi. Kulga verilgen topşırıq. Badr cengi mağlubiyatıdan bir neçe oy ötken bölse de, kalplarda intiqam tuyğusu hali pasaymagan idi. Qurbonlarni unutuş aslo mümkün emasdi. Ötker piçoqdek qayrılgan tişler, olovdek yonup uçqun saçıratken gözler, hamması bir narsani bildirardi. İş Badr cengi bilan tugamagan. Jubayr ibn Mutim qadahini yana bir bor xurmo sharobi bilan to'ldirar ekan, ichkariga kirgan qop-qora qulga boshdan oyoq razm soldida, "Seni muhim bir ish uchun chaqirdim," dedi. Qul "Lommim" demay turardi. Jubayr so'zida davom etdi. "Bilasan, amakim Tuayma Badrga halok bo'ldi. Sen amakim uchun qasosimni olib bersang degan edim." Bir necha soniya jim qoldi. Keyin ko'zlarini zanji qulning ko'zlariga tikib, "Muhammadning amakisi Hamzani o'ldirasan. Bir amakiga bir amaki." O'shandagina yuragimda yonib turgan olovga suv sepiladi, dedi. Zanji qul e'tiroz bildirdi. "Hamzani o'ldirish?" Jubayr bir imo bilan uning so'zini kesdi. "Vahshiyday odamga bunday gaplar yarashmaydi. Sen urganingda o'ldiradigan kichisan. Agar Hamzani o'ldirsang, qullikdan ozod bo'lasan." Vahshiyning ko'zlari birdan chaqnadi. Keyin esa ikkilangandek sukutga cho'mdi. "Nega o'ylanib qolding?" "Hamza bilan yuzma-yuz kelish o'limga tik borish demakdir. Ozodlik yaxshi narsa, lekin o'lim undan achiqroq." "Bo'ldi, ko'p ezmalik qilma," dedi Jubayr. "Hamza bilan yuzma-yuz kelmaysan. Uni uzoqdan turib o'ldirasan. Payt poylab nayza otasan. Sendan bor yo'g'i talab qilinayotgani mana shu. Bundan keyin senga boshqa yumush yo'q. Asosiy ishing nayza otib mashq qilishdan iborat bo'ladi. İstegen joyinga borib shug'ullanishing mumkin. Bir kuni menga Tuaymaning intiqomini oldim deb kelsang bo'lgani." Vahshiy mergan odam edi. Qo'lidan chiqqan nayza nishonga xatosiz borib tegardi. Shunday bo'lsa ham tinimsiz mashq qila boshladi. Bir kuni endi galdagi mashg'ulotga otlangan edi. Pakana qarashlari sovuq bir xotin yo'lini to'sib chiqdi. "Qayerga buncha shoshibsan? Yog' tulimi?" "Otishni mashq qilishga." "Menga qara, Vahshiy. Kimning jazosini berishga tayyorlanayotganingni bilaman. Agar chindan Hamzani o'ldira olsang, mendan ham alohida mukofot olishingni unutma. Seni albatta xursand qilaman." "Hamzani o'ldirish oson ish emas. Bilaman oson emasligini," dedi xotin va qo'li bilan ko'ksiga mushtladi. "Shu yerimda bir otash yonadi. Toki Hamza tirik ekan, bu otash so'nmaydi. Agar qalbimga shifo bersang, o'zing ham shifo topasan." Vahshiy javob o'rniga miyig'ida kulib yo'liga ketaverdi. Keyin ham o'sha xotinga bir necha marta duch keldi. Har safar undan "Qalbimga shifo ber, mendan ham shifo topasan, ey Vahshiy" degan so'zni eshitardi. Bu xotin mashhur Utba ibn Robiyaning qizi Abu Sufyonning xotini Hind edi. Badr jangida 4 yaqinidan o'g'li Hanzala, otasi Utba, inisi Valid va amakisi Shaybadan judo bo'lgan edi u. Mushriklar Badr jangining intiqomini olish uchun musulmonlarga qarshi kuch to'plash niyatida qabilama qabila yurib yordam istashardi. Bir yil avval naqd o'lim og'zidan qutulib qaytgan va o'shandan beri bu qutulishning huzuri ichida kun kechirayotgan shoir Abu Azza eshigiga kelgan mehmonlarni sevinch bilan kutib oldi. "Sendan yordam so'rab keldik, ey Abu Azza. Qo'ysalaringizchi, bu nima deganing?
Yordam so'rab sizlarning huzuringizga men borsam bo'lardi. Chunki sizlar boy badavlat kishilarsiz. Menga o'xshash qancha odamning maoshini ustlaringizga olsangiz ham sizlarga og'irlik qilmaydi. Men kimman? Ertaga nima yeyishini bilmaydigan bir odamman. Biz buni bilamiz. Unday bo'lsa, maqsadingizni ochiq ayting, dedi Abu Azza. Muhammadga qarshi qo'shin to'plashga qabilalarni aylanyapmiz. Bizga qo'shilsang degan edik. Abu Azza birdaniga qovog'ini soldi. Bu istaklaringizni bajara olmayman. Nega? Chunki Muhammad mening hayotimni saqlab qoldi. Men unga tilimni tiyib yurishga so'z berdim. Agar bugun yashayotgan bo'lsam, uning yaxshiligi tufaylidir. Buni unutmasligim lozim. So'z bergan bo'lsang, bugungacha va'dangda turganing yetadi. O'zing yaxshi bilasan, Badrda ozmuncha odamlarimizning qoni to'kildimi? Intiqom olmasdan qanday tinch yashaymiz? Intiqom olishingizni men ham istayman, ammo men u yerda tilimni tiyishga qanday so'z berganimni menga o'xshab o'lim bilan yuzma-yuz kelmay turib aslo tushunmaysizlar. Abu Sufyon bilan Jubayr ibn Muttim qanchalik urinishmasin, Abu Azzani ko'ndira olishmadi. Hafsalalari pir bo'lib ortga qaytishdi. Quraysh ulug'laridan bir necha kishi Amr ibn Luay o'g'illari qabilasida mehmon bo'lishdi. Maqsad mashhur jangchi Amr ibn Abdubut ismli qahramonni bo'lajak urushga da'vat etish edi. Ammo Amr bir necha oydan buyon to'shakka mixlangan holda jarohatlarini davolatardi. Badr jangida olgan yaralari hali tuzalmabdi. Nima bo'ldi senga, ey Amr? Seni bu holda ko'rishga hech ham o'rganmaganmiz. Bu so'zlar ko'nglini ko'tarish uchun aytilmayotgani kunday ravshan edi. Jang maydonida sherday hamla qilib, raqiblarini osonlikcha yengib tashlaydigan Amr xalq orasida qomati bukilgan jangchi sifatida tanilgan edi. Bu shuhrati tufayli ko'plab karvon egalari uni karvonlariga qo'riqchi qilib safarga chiqishardi. Katta pul evaziga u qo'riqchilik qilgan karvonlar eson-omon manzilga yetib olar, hech bir qaroqchi to'dasi u qo'riqlayotgan karvonlarga ilikishga jur'at etmasdi. Ammo Badr jangida bunday bo'lmadi. Qo'rquv nimaligini bilmagan va mag'lubiyatning ma'nosiga yetmagan amirday bir pahlavon Badrda zarbalarga dosh bera olmadi. Jarohatlanib, zo'rg'a jon saqlab qochib qoldi. Amir mehmonlarga bunday dedi: "Ko'rib turibsiz holim qandayligini. Bu ahvolda qo'lga qilich olishning iloji yo'q. Ammo qasam ichib aytamanki, ular bilan urushib intiqom olmaguncha g'usl qilmayman va atir surtmayman. Bir kun kelib ular yana qarshilarida amrni ko'radilar." Ortiqcha so'zga hojat qolmagan edi. Da'vatchilar bu yerdan ham ko'ngillari cho'kib qaytishdi. Bu orada bir necha marta borib kelib, oxiri Abu Azzaning ko'ngli olindi. U mushriklar bilan birga qabilalarni aylanib, musulmonlarga qarshi tashviqot olib borishga rozi bo'ldi. Buning evaziga Jubayr ibn Muttim uning oila ahlini oziq-ovqat, kiyim-kechak bilan ta'minlashni zimmasiga oldi. Badrga puxta tayyorlanmasdan shosha-pisha borilgan edi. Ammo bu gal Madinadagilardan ancha ko'p kuch bilan yo'lga chiqishganiga ishonchlari komil. Qo'shinga qo'mondonlik qilayotgan Abu Sufyon xotini Hindni ham o'zi bilan birga oldi. Undan tashqari Abu Jahlning o'g'li Ikrima, Umayya ibn Xalafning o'g'li Safvon, Amr ibn Os, Talha ibn Abu Talha kabi Makkada mashhur hisoblangan 14 kishi ham o'z ahli ayollarini olib yo'lga chiqadigan bo'lishdi.
Ayollar uchun tuyalarning ustida alohida mahfalar hozirlandi. Ularning vazifasi yo'l davomida, xususan jang vaqtida tovul chalib, qo'shiq aytib jangchilarni jasoratlantirishdan iborat edi. Qolaversa, ayollarni jang maydonida tashlab qochish oriyati jangchilarga qo'shimcha kuch, g'ayrat baxsh etardi. Xullas, 200 otliq 700 zirhli askar jami 3000 kishilik qo'shin hozir bo'ldi. Bir necha oydan beri nayza otishni mashq qilayotgan ko'rinishdan yog' to'ldirilgan qora tulumni eslatuvchi vahshiy ham qo'shinning oldingi saflaridan joy oldi. Uning birdan bir maqsadi Hamzani o'ldirish va ozodligini qo'lga kiritish edi. Ayollarning qo'shiqqa o'xshab ketadigan chaqiriqlari jo'rligida qo'shinga yurish amri berildi. Tarix Ramazon oyining amakidan olingan maktub. Qubo qishlog'idagi do'stlarini ziyorat qilishga kelgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masjiddan chiqayotganlarida bir kishi ro'baralariga chiqdi. Buni amakingiz Abbos yubordi deb bir maktub uzatdi. Haligi kishi uzoq yo'l yurib holdan toygani shundoq ko'rinib turardi. Nabiy akram maktubni olib Ubay ibn Ka'bga o'qitdilar. Hatta 3000 kishilik qo'shin Makka'dan yo'lga chiqdi. Ustilaringizga bostirib bormoqda. Tadbirini ko'ringlar deb yozilgan edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam darhol Madinaga qaytdilar. To'ppa to'g'ri Sa'd ibn Robiyaning uyiga kelib, u yerda xatni yana bir marta o'qitdilar. Hech kimga ovoza qilmay chora tadbir ko'rish lozim edi. Ammo xat o'qilayotganida eshik orqasida turgan xotin uni eshitib qoldi. Tez orada butun Madina aholisi makkaliklar qo'shin tortib kelayotganidan xabardor bo'lishdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hubob ibn Munzirga g'anim haqida ma'lumot yig'ish va vaziyatni o'rganib kelish vazifasini topshirdilar. Hubob ko'rganlarini faqat Rasul akram sollallohu alayhi vasallamga so'zlab berish kerak edi. Makkaliklar ba'zi joylarda to'xtab, qo'shinga dam berib, yana yo'llarida davom etishardi. Istirohat qilingan joyda tuyalar so'yilib, aroqxo'rlik qilinar, qo'shiq aytib, qilichlar charxlanar edi. Qo'shin Abvo qishlog'ida to'xtaganida bir kishi ovozi boricha: "Menga quloq tuting, ey Quraysh jamoasi! Agar aqlingiz bo'lsa, so'zimni yerda qoldirmaysiz!" deb baqirdi. Hamma u tomonga qaradi. "Nima demoqchisan?" "Muhammadning onasi shu qishloqda vafot etgan. Uning qabrini ochib, suyaklarini qo'limizga olsak," deb atrofga bir nazar tashladi. Shaytonga o'xshab iljayib, yana so'zida davom etdi: "Agar Badr jangida bo'lganiday mag'lubiyatga uchrasak, suyaklar bizga qo'l keladi. Xotinlarimizni qaytarib ber, evaziga onangning suyaklarini olasan deymiz. Bu safar biz yengilmaymiz. Biz mag'lub bo'lish uchun ketayotganimiz yo'q. Qasos olishga boryapmiz, qasos olishga." Har tomondan chiqayotgan ovozlaridan haligi kishining dami ichiga tushib ketdi. Ammo yana kimdir uning fikrini ma'qulladi. "Bu suyaklar bahonasida talay molu dunyoni osongina qo'lga kiritish mumkin." Abu Sufyonning xotini Hind ham qabrni ochish tarafdori edi. "Bu fursatni qo'ldan boy bermaslik kerak," dedi u. Boshqa bir kishi e'tiroz bildirdi: "Qabih ishga qo'l urmoqchi bo'lyapsizlar. 50 yil avval o'lgan bir xotinni qo'yaylik, qabrida tinch yotsin. Unda nima gunoh? Bu ish qilinsa Xuzoa va Bakir qabilalari qarab turarmidi? Ular ham bizga qarshi xuddi shu ishni qilishsa nima bo'ladi?"
Bu söz Makkaliklarni hovuridan tushirdi. Hind va unga hamfikr bir necha kishi qo'llarini musht qilib baqirishsa ham foydasi bo'lmadi. Payg'ambarlar sultonini dunyoga keltirgan, ammo uni to'yib bag'riga bosa olmay ajali yetgan Omina bu munozaralardan xabarsiz sokin yotar edi. Shavvol oyining 5-siga to'g'ri kelgan payshanba kuni tong payti qo'shin Madina ufqlarida ko'rindi. Uhud tog'i etaklarida qarorgoh qurildi. O'shanda milodiy hisobga ko'ra mart oyining 22 kuni edi. Josuslikka yuborilgan Hubob ibn Munzir qaytib keldi. Vaziyatni Rasul Akramga tushuntirdi. Otlar, tuyalar, zirhli askarlar, ularning soni, jangga tashviq etuvchi xotinlar ham kelgan. Xullas, ko'rgan narsalarini bir-bir aytib berdi. Bu haqda hech kimga og'iz ochma, ey Hubob. Bosh ustiga yo Rasululloh. O'sha kecha Rasul Akramning uylari atrofida tonggacha navbatchilar turishdi. Ular faqat Alloh rizosi uchun uning elchisini asrashni o'zlarining eng muqaddas vazifalari deb bilgan kishilar edi. Oralarida Sa'd ibn Muaz, Usayd ibn Huzayr va Sa'd ibn Uboda kabi qabila raislari ham bor edi. Jangdan bir kun avval Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bomdod namozini o'qib bo'lgach sahobalarga o'girilib dedilar: "Bu kecha bir tush ko'rdim. Tushimda so'yilgan bir sigirni qilichim teshilib qolganini va qo'limni mustahkam bir sovutga solganimni ko'rdim. Ey Allohning rasuli, bularni nimaga yo'ydingiz?" "So'yilgan sigir do'stlarimdan ba'zilarining shahid bo'lishini bildiradi. Qilichimning teshilgani oilamizdan bir kishining shahodatiga ishorat. Qo'limni solganim sovut esa Madinadir." Tush ta'birlangach, Rasul akram sallallohu alayhi va sallam Uhud tog'iga kelib o'rnashgan dushman qo'shinlari haqida ma'lumot berdilar. Madinada qolib, shaharni mudofa qilish fikrida ekanlarini aytdilar. Abdulloh ibn Ubay ibn Salul ham bu fikrga qo'shilishini bildirdi. Ammo ko'pchilik musulmonlar boshqacha fikrni ilgari surishdi. Ular, ayniqsa Badr jangida qatnasha olmaganlar, dushman bilan yuzma-yuz kelib, yakkama-yakka jang qilishni istashardi. Rasul akramning amakilari Hamza va unga o'xshash jang qilishni xush ko'ruvchilar ham shu fikrni qo'llashdi. Devor ortidan turib dushmanga uzoqdan o'q va tosh otishni o'zlariga ep ko'rishmasdi. Badr jangidagi g'oliblik qalblarga jasorat baxsh etgan edi. Bu safar ham g'alaba qilishga qat'iy ishonch bor edi. Zero shahid o'lgan shahid qolgan g'ozi bo'lganidan keyin yana nimadan qo'rqish kerak? Sizga kitobni nozil qilgan Alloh haqqi, ular bilan yuzma-yuz jang qilishimiz lozim. Ostonamizga kelib turishganida savashmasak, qachon savashamiz? Ey Allohning rasuli, biz bu kunni orziqib kutdik. Bu kunga yetkazishini so'rab Allohga yolvorar edik. Mana g'anim o'z oyog'i bilan yurib keldi. Yo Nabiyalloh, bizni jannatdan mahrum qilmang. Ruhim qudrat qo'lida bo'lgan. Alloh haqqi aytamanki, jannatga kirishni juda orzu qilaman. Rasul akram bu so'zni aytgan Nuaym ibn Malikka yuzlanib so'radilar: "Nima bilan jannatga kirmoqchisan?" "Allohga va rasuliga bo'lgan muhabbatim bilan, yana jang maydonini tashlab qochmaslik bilan." "To'g'ri aytasan, ey Nuaym." Darhaqiqat, uning bu so'zlari Rasulullohning o'zlari tasdiq etadigan darajada cheksiz muhabbat va hurmatdan darak berardi. Bu sevgi va hurmat hissi cheksiz bo'lgani kabi unga beriladigan ajr va mukofot ham adoqsiz bo'lishi muqarrar edi. Endi ko'pning shu fikrda ekani kunday ravshan bo'ldi.
Rasulullohga nisbatan qalblarda tuyulgan muhabbatning cheksizligi, jannatga va Allohning jamoliga erishish orzuida yonish, shahid bo'lish istagi barchasi yaxshilikdan dalolat. Ammo shu o'rinda o'ylab ko'rilishi lozim bo'lgan nihoyatda nozik bir jihat bor edi. Badrga borilayotganda boshqalar karvonni qo'lga kiritishni orzu qilgan bir vaqtda Rasul Akram ko'proq dushmanga yuzma-yuz kelib jang qilishni istagan edilar. Holbuki bu gal ham hamrohlaridan sizlar qanday fikrdasizlar deb so'ramadilar. Balki Madinada qolib shaharni mudofa qilishni to'g'ri yo'l deb o'ylashlarini bildirdilar. Aslida sahobalar Rasul Akramning bunday harakat tarzlaridagi noziklikni fahmlashlari va modomiki siz shunday fikrda ekansiz, biz ham fikringizga qo'shilamiz deyishlari lozim edi. Rasulullohning bunday qarorga kelishlariga ko'rgan tushlari sabab bo'ldi. Qo'limni mustahkam bir savodga soldim deganlarida Madinada qolib mudofaaga o'tishning foydaliroq ekanini nazarda tutilgan edi. Musulmon bo'lganini aytsa ham hanuz eski xulqidan voz kechmagan Abdulloh ibn Ubay ibn Salul bu borada Rasul Akram bilan ham fikr chiqishi ajablanarli bo'ldi. Zimdan ish yuritib payti kelganida musulmonlarga orqadan zarba berishdan ham toymaydigan bu odam negadir bu dafa Rasulullohni qo'lladi. Biz har safar shahardan chiqib jang qilganimizda albatta yengilganmiz. Shaharda qolib mudofaaga o'tgan paytimizda dushmanlarimiz mag'lub va parishon holda ortlariga qaytib ketdi. Ammo mushriklar Madina bog'larini payxon qilib ketishlari turgan gap edi. Chunki ular o'zlari bilan olib kelgan 3000 tacha tuyani o'tloqlarga bog'larga qo'yib yuborishar va qaytib ketardi. Musulmonlarni uylaridan chiqmaydigan qildik deb maqtanishlari tayin edi. Ortlarida esa payxon qilingan ekinzorlar va bog'lar qoladi. Shularning mulohazasiga borib, aksariyat musulmonlar dushman bilan yuzma-yuz jang qilish tarafdori bo'lib chiqishdi. Natijada ko'pchilikning fikri inobatga olinib, g'anim bilan ochiq savashishga qaror qilindi. Mushriklar qarorgoh qurgan Uhud tog'i etaklarida jang qilishga kelishib olindi. Hamma bo'lajak g'azotga hozirlik ko'rish uchun uy-uyiga tarqaldi. Oradan hech qancha vaqt o'tmay Amr ibn Jamuh 4 o'g'lini yetaklab Rasul Akramning huzurlariga keldi. "Yo Rasululloh, siz meni mana shu cho'loq oyoqlarim bilan jannatga oqsoqlanib yurishimni xohlaysizmi?" "Xohlayman. Ammo Alloh taolo siz kabilarni jangdan ma'zurlik hisoblab uyingizda o'tirishingizga izn bergan. Istasangiz jangda qatnashishingiz ham mumkin." Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uning o'g'illariga qarata bunday dedilar. "Sizlar esa uni jangdan qaytarishga urina ko'rmanglar. Inshaalloh otalaringiz shahidlik maqomiga erishgay." Amr o'ziga berilgan bunday fursatdan ko'ngli sevinchga to'lib uyiga yo'l oldi. Abdulloh ibn Haram Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga kirganida Sarvari koinot uni har doimgidek ochiq chehra bilan kutib oldilar. "Ey Allohning payg'ambari, bu kecha bir tush ko'rdim. Badrga shahid bo'lgan mubashshir tushimga kiribdi. O'rtamizda bunday suhbat kechdi. Yaqinda bizga qo'shilasan, ey Abdulloh. Sen hozir qayerdasan? Jannatda. Seni Badrda o'ldirishgan edi-ku. Alloh bizga yangidan hayot bag'ishladi. Biz tirikmiz," dedi u. Abdulloh Sarvari anbiyoning huzurlaridan qaytar ekan butun vujudi shahid bo'lish istagida yonar edi. Uyiga kelgach o'g'li Jobirni chaqirdi. "O'g'lim, ertaga jangda shahid bo'lish umidim bor. Men o'lsam 7 singling sening qaramog'ingda qoladi. Keyin bir qancha qarzlarim bor. Ularni ham uzishingni vasiyat qilaman.
Shundan keyin Abdulloh bu dunyodan ayrilish va oxirat mulkiga ko'chishga ma'nan hozirlik ko'ra boshladi. Uning holati yangi qurilgan go'zal uyga ko'chish uchun narsalarini yig'ib muntazir turgan kishining holatiga o'xshardi. Dunyo borgan sari ko'ziga begona ko'rinardi. Bir tomondan esa Rasulullohdan ayrilish hissi qarovchiga muhtoj 7 qizni va hali voyaga yetmagan o'g'lini qoldirib ketish tuyg'usi yuragini o'rtar edi. Juma namoziga azon aytildi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam xutbada mu'minlarni sabr va matonat ko'rsatishga, har ishda jiddiyatli bo'lishga da'vat etib gapirdilar. Xutba tugashi bilan Abdulloh ibn Ubay ibn Salul har doimgi lüzumsiz odatiga ko'ra o'rnidan turib, "Ey insonlar, Allohning rasuliga itoat etinglar, so'zlariga quloq tutinglar va undan yordamingizni ayamanglar" dedi va yana joyiga o'tirdi. Bu so'zlarni aytishga hojat yo'q edi, chunki hech kim uning so'zlari tufayli itoat etmas yoki itoatini orttirmas edi. Qolaversa, u itoat etmang deganida ham hech narsa o'zgarmasdi. Rasul akram uning bu behuda harakatini yaxshilik bilan qabul qilib, unga hech narsa demadilar. Namoz o'qib bo'lingach, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam silohlarini taqish uchun uylariga kirdilar. Eng yaqin do'stlari Hazrat Abu Bakr bilan Umar ibn Xattob roziyallohu anhumolar ham unga ergashishdi. Savotni kiyishlariga, qurolni taqishlariga ko'maklashishdi. Tashqariga chiqqanlarida xalq to'planib, nimanidir muhokama etayotgan edi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning fikrlariga qarshi o'laroq Madina tashqarisida jang qilishni eplaganidan ko'pchilik endi pushaymon bo'la boshlagan edi. Ayniqsa, Avs qabilasi urug'laridan bo'lmish Sa'd ibn Muoz bilan Usayd ibn Huvayr Rasul akramning shahar tashida jang qilishga majbur etganlari uchun odamlarni ma'lumot qilishardi. Shu bois xalq orasida pushaymonlik ohanglari to'la ovozlar chiqdi. "Ey Allohning payg'ambari, sizni xushlamagan ishingizga majburladik. Bizni af eting. Qanday jang qilishimizni istasangiz, o'shanga buyuring" deyishdi ular. Bir payg'ambar jang qilishga qaror berib, savotini kiyganidan so'ng yana ortga qaytishi ma'qul ish emas. Men sizlarga fikrimni bildirganimda qabul etmadingiz. Endi faqat olg'a yuringlar. Sizlarga tavsiyam shuki, Allohdan qo'rqinglar. Dushman bilan yuzma-yuz kelganda sabr bardoshli bo'linglar. Alloh sizlarni nimaga buyurgan bo'lsa, shuni qilinglar. Bu orada Bani Najjor qabilasidan Molik ibn Amrning o'ligini Rasul akram turgan joyga olib kelishdi. Mu'minlar saf tortishdi, janoza namozi o'qildi. So'ng o'lik qabristonga olib ketildi. Silohlanganlar yig'ila boshladi. 1000 kishilik bir qo'shin to'plandi. Rasul akramning buyruqlariga binoan Amr ibn Ummu Maktum Madina valisi sifatida shaharda qoladigan namozlarni o'qib beradigan bo'ldi. Muhojirlarning tug'i Mus'ab ibn Umayrga, Avs qabilasi tug'i Usayd ibn Huvayrga, Hazrash qabilasi tug'i esa Sa'd ibn Ubodaga topshirildi. Harakat amri berilishiga sanoqli daqiqalar qolgan edi. Shu payt kimdir "Sizga Allohning salomi bo'lsin, yo Nabiyalloh" deb qoldi. "Senga ham Allohning salomi va rahmati va barakoti bo'lsin, ey Hanzala" deb javob qildilar Sarvari koinot. Yigit so'zida davom etdi. "Bu kecha uylanyapman. Yo Nabiyalloh, qo'shin bilan chiqmasam ham ertalab yetib olaman. Yetib olsam bo'ladimi? Bu kecha meni izinli deb hisoblaysizmi? Uzrli deb hisoblaysizmi?" "Albatta, ey Hanzala, Uhudda ko'rishguncha senga ruxsat." Hanzala qalbi sevinchga to'lib uyiga yo'l oldi.
Rasul Akramdan jangga qatnashish uchun izn olgan Amr ibn Jamoh uyiga kelishi bilanoq g'usl qildi. Keyin qurolini yelkasiga osib, qiblaga yuz burdi-da, kaftlarini ko'targan holda yolvora boshladi. Allohim, menga shahidlikni nasib et. Bu yerlarga yana qaytib kelishimga yo'l qo'yma. Uzoqdan uni kuzatib turgan xotini titrab ketdi. U oqsoq bu Mo'ysafidni oxirgi marta ko'rib turganiga amin edi. Anchagacha shu holda turib qolgan Amir ohista o'rnidan qo'zg'alib, qilichini qo'lga oldi va oilasi bilan vidolashgach g'azotga otlandi. Uhud tog'i sari. Qo'shinga harakat buyrug'i berilganidan kech kira boshlagan edi. Shayxan degan manzilga yetib kelganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kechani shu yerda o'tkazishga ko'rsatma berdilar. Atrof ko'zdan kechirilgach, kerakli joylarga soqchilar qo'yib chiqildi. Endi bemalol dam olinsa bo'lardi. Ba'zi mu'minlar ertangi jang haqida unda qanday harakat qilish xususida bosh qotirib, halovatlarini hozirdanoq yo'qotib qo'yishgan edi. Qo'shin ichida bir huzursizlik va hadiksirash boshlangani bilinib turardi. Ayniqsa, Abdulloh ibn Ubay ibn Salul hali ham qovoqlari osilgan holda atrofdagilarga bu ish to'g'ri bo'lmagani, ko'ra bila turib, xalq o'limga keltirilgani, johillarning so'ziga kirilgani haqida so'ylar, tajribalarga quloq solinmaganini tushuntirishga urinar, tinmay javrar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimiz istamaganlari holda qo'shinni Madinaning tashiga chiqishga zo'rlaganlar xatolarini kech bo'lsa ham anglashgan. Pushaymonlikni his qilishayotgan edi. Ertalab Rasul akram sallallohu alayhi vasallam qo'shinni ko'zdan kechirdilar. Safda voyaga yetmagan bolalar ham bor edi. Ularni ajratdilar. Zayd ibn Sobit, Usoma ibn Zayd, Abu Sa'id Khudri, Samura ibn Jundum, Rofi ibn Hadij, Abdulloh ibn Umar kabi hali 10-15 yoshga ham to'lmagan bolalar Madinaga qaytarib yuboriladigan bo'ldi. Yo Nabiyalloh, Rofi o'q otishga juda mohir. Qo'shinda qolsa foydasi tegadi deb o'ylaymiz. Bu so'zlar aytilayotganida Rofi yana ham bo'ychanroq ko'rinish uchun oyog'ini uchiga turib oldi. Taklif qabul qilindi. Rofi qo'shin safidan o'rin oldi. Shu payt Samira ibn Jundub ham o'gay otasi Mura ibn Sinonga yaqinlashib, "Otajon, Rofi jangda qatnashishga ruxsat oldi. Axir men kurashda uni yiqitaman-ku," dedi. Muray unga indamadi. Rasululloh alayhissalom yoniga kelganida o'g'lining talabini ma'lum qildi. Bir ozdan so'ng davra qurilib, ikkita talabgor kurash uchun maydonga tushdi. Bu kurash Samuraning foydasiga hal bo'ldi. Bir necha daqiqa tomoshabinlarga bo'lg'usi jang hayajonini unuttirdi. Bu kurash ularni ham bir damga bolalik yillariga eltdi go'yo. Samura jangda qatnashish huquqini qo'lga kiritdi. Bu bolalar o'limning ma'nosiga tushunmaydi deb ham bo'lmasdi. Ular jangdan sog' omon chiqishlariga hech kimning ko'zi yetmasdi. Lekin hademay o'zlaridan bir necha barobar ko'p dushman bilan yuzma-yuz kelishlarini juda yaxshi bilgan bu beg'ubor go'daklar ortga qaytib ketmaslik uchun har narsaga tayyor edilar. Kurash tugagach, Rasul akram alayhissalom qo'shinga murojaat qildilar. Bizni dushman qo'shiniga duch keltirmay Uhudga elta oladiganlar bormi? Abu Haysama bu vazifani bajarishini ma'lum qildi. Shu tariqa u old qatorga o'tib qo'shinni yo'lga boshladi. To'xtanglar, qayerga boryapsizlar deb baqirib qoldi kimdir. Bu ovoz Mirbo ibn Hayzi ismli shu yerlik ko'zi ojiz bir odamniki edi.
Qo'shin unga tegishli bo'lgan daladan o'tayotganini sezib qolgani uchun baqirayotgan edi u. Sen Allohning payg'ambari bo'lsang ham mening yerimdan ruxsatsiz o'tishga haqqing yo'q. Tinchlan ey odam, biz dushman bilan jang qilishga boryapmiz. Mirbo hech kimga quloq solgisi yo'q edi. Hovuchidagi tuproqni sovurarkan, bu tuproqni sendan boshqasiga sochmasligimni bilib qo'y ey Muhammad derdi. Ba'zilar uning ustiga tashlanishdi. Adabini berib qo'ymoqchi bo'lishdi. Abdul Ashhal qabilasidan Sa'd ibn Zayd unga yetib qo'lidagi nayza bilan boshiga soldi. Voqiyaga darhol Rasul akram sallallohu alayhi vasallam aralashdilar. Qo'yinglar, bu odam ko'r, ko'zi ham ko'r, qalbi ham ko'r dedilar. Mirboning qabiladoshlaridan bir necha kishi uning yonini olib chiqishdi. Janjal naqd bo'lib qoldi. Shu payt Usayd ibn Hudayr olg'a otildi. Urushsak urushaveramiz, ammo u odam Rasululloh janobimizga nima deganini eshitmadilaringmi deb deya baqirdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Usaydni tinchlantirdilar. So'ngra qo'shinga yo'lda davom etishni buyurdilar. Nihoyat Quraysh qabilasini chetlab Uhud tog'iga yetib kelindi. Qo'shin toqqa orqa qilib Madinaga yuzlangan holda qarorgoh qurdi. Janobi payg'ambar mohir nayzachilardan 50 kishini ayirib, Abdulloh ibn Jubayrni ularga boshliq qilib tayinladilar va Aynayn deb atalgan yo'lni ko'rsatib, bunday dedilar: Sizning vazifangiz bizni orqadan muhofaza qilishdir. Orqa tomondan kelishi ehtimol bo'lgan otliqlarni nayza otib qaytaring. Jangda yengsak ham, yengilsak ham meni ko'rsatmamsiz, joyingizdan bir qadam jilmang. Dushmanni oldimizga solib qo'yganimizni, o'lja yig'ishga tushganimizni ko'rsangiz ham, men odam yubormagunimcha bu yerdan qimirlamang. Ular bizni mag'lub etib, jasadlarimiz ustiga qushlarning qo'nganini ko'rsangiz ham, men amr qilmagunimcha joyingizni tashlab ketmasligingiz lozim, deb qattiq tayinladilar. So'ngra ashobga yuzlandilar. Jabroil qalbimga shu haqiqatni vahiy etdi. Hech bir inson dunyoda o'ziga taqdir qilingan rizqni qo'lga kiritmasidan ajali yetmaydi. Kech bo'lsa ham taqdir qilingan rizq o'z egasini topadi. Ko'zingizni oching, Allohdan qo'rqing va rizq payida bo'lgan vaqtingizda chiroyli yo'l tuting dedilar. Bu yer bozor emas, jang maydoni edi. Ko'pi bilan yarim soatdan so'ng to'qnashuv boshlanib, dushmanga ro'baro kelishlari hayot mamotlari hal bo'lishi turgan gap edi. Shunday muborak bir onda nega Rasul akram bunday dedilar? Aslida Rasululloh alayhi salomni bu gapni aytishga undagan bir sabab bor edi va bu sabab hech qancha vaqt o'tmay ayon bo'lishi kerak edi. Oppoq libosli Abdulloh ibn Jubayr boshchiligidagi o'qchilar tepa ortidagi joylarini egallashdi. Rasul akram boshqalarga buyruqsiz jang boshlamaslikni tayinlab, o'zlari o'sha tepalikka chiqib bordilar. Dushman mana shu tomondan hujum qilishi mumkin deb aylanma yo'lni ko'rsatdilar. Avvalgi ogohlantirishlarini yana bir marta takrorlagach, qo'llarini yuqoriga ko'tarib, Allohim, ularga vazifalarini tushuntirib berganimga o'zing shohid bo'l dedilar. Bu orada qo'shin ichida bir taraddud boshlandi. Masala tezda ayon bo'ldi. Safdan ajralib Madinaga otlangan Abdulloh ibn Ubay ibn Salul, bu yerda o'zimizni o'limga topshirishning nima ma'nosi bor? Hech tushunmadik deb hayqirar edi. Unga ham fikrlar ham ortidan ergashdi. Shunday qilib jami 300 ga yaqin kishi qo'shinni tark etdi. Abdulloh ibn Ubay musulmonligini ma'lum qilganidan beri payt poylab
fitna va fasod chiqarishni shu yo'l bilan mo'minlarga zarba berishni o'ylab yurardi. Mana endi Uhud tog'i etaklarida bir necha barobar ustun kuchga ega Makka mushriklari bilan yuzma-yuz kelinganida musulmonlarning oyog'idan chalish uchun bundan yaxshiroq imkon qayta kelishi mumkin emasligini bildi. Har biri intiqom otashida yonayotgan 3000 kishilik lashkar qarshisidan o'ziga bo'ysungan 300 kishini olib jang maydonini tark etishi hazilakam ish emasdi. 300 kishi degani bor yo'g'i 1000 kishilik musulmon qo'shinning 3dan 1 degani edi. Bunday bir haqiqat bilan Abdulloh ibn Ubay qo'shinning beli suyagini sindirgan hisoblanardi. Chunki qolgan 700 kishini qilichdan o'tkazish oson bo'lib qolardi. Ularni bu chirkin qarorlaridan qaytarish uchun yonlariga borgan Abdulloh ibn Amr ibn Haram, nima qilib qo'yganingni o'zing bilasanmi? Ha, ey Abdulloh, ishimni bilib qilyapman. Qurayshning tayyorgarligini va kuchini ko'rib turibsan. Bu yerda qolib o'zimizni o'limga tutib berishimizning nima ma'nosi bor? Men Madina daligimizda yo'q, fikrimni aytganman, ammo sizning odamingiz johillarning so'zini biznikidan ustun ko'rdi. Abdulloh ibn Amr Hazrati Payg'ambarga qarshi bunday yo'l tutish yaxshi emasligini aytib, musulmonlarni shunday og'ir damda tashlab ketishni zararini tushuntirishga urinib ko'rdi, ammo gaplari ta'sir qilmadi. Shu holda ancha yo'l bosib ulgurishgan edi. Abdulloh ibn Amr endi ularni qaytara olmasligini anglab, bunday deb hayqirdi: "Ey Allohning dushmani, Alloh sizlarni o'z rahmatidan benasib qilsin. Hech ham shubha qilmanglarki, Alloh taolo payg'ambarini sizlarga muhtoj qilib qo'ymaydi." Abdulloh shu so'zlarni aytib, ulardan ajraldi va Uhud tog'i tomon yo'l oldi. Uylanganiga endi bir necha soat bo'lgan Hanzala hali tong yorishmay o'rnidan turdi va apil-tapil kiyina boshladi. Yosh kelinchak mashhur munofiq Abdulloh ibn Ubay ibn Salulning qizi edi. Hanzalani to'xtatdi. "G'usl qilishingiz kerak-ku, yoki unutdingizmi?" dedi. "Yo'q, unutganim yo'q. Ammo jang boshlanmasidan avval Uhudga borishga Rasulullohga va'da qilganman, ketishim kerak." Hanzala qilichini qo'liga oldi va tong qorong'usida Uhud tog'i tomon ketdi. Muhayriq yahudiy olimlaridan edi. Tavrotdan olgan ma'lumoti Makkadan hijrat qilgan zot haqiqatda payg'ambar ekanini ko'rsatib turardi. Ammo u Abdulloh ibn Salomga o'xshab vaqtida payg'ambarga iymon keltirmagan, keyinchalik esa yahudiylarning tazyiqidan qo'rqib musulmon bo'lishga jur'at etolmagan edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'shinni olib jangga ketganlaridan keyin u endi haqiqatga yuz burishning fursati yetdi degan fikrda bir yerga yig'ilib o'tirgan qavmdoshlarining huzuriga keldi. "Ey yahudiylar, Muhammad Allohning haq payg'ambari ekanini juda yaxshi bilasizlar. Turinglar, borib unga yordam beraylik," dedi. "Bugun shanba, biz hech qayerga borolmaymiz, jang ham qila olmaymiz. Buni o'zing ham bilasan, ey Muhayriq," deb javob qilishdi ular. Muhayriq jahli chiqib baqirib yubordi: "Qurib ketsin shanba kunlaringiz." Xunobi chiqqan holda ulardan uzoqlashdi. Bir necha qarindoshini yig'ib bunday dedi: "Butun mol-mulkimni vaqf qilaman. Uni qayerga sarflashni Muhammad ibn Abdulloh hal etadi." Keyin shaxt bilan uyiga kirib qurollanib chiqdi va Uhudga yo'l oldi. Jang boshlanmay turib musulmonlarning qarorgohiga yetib keldi. Rasul akramning yonlariga kelib o'zini tanishtirdi va kalima-i shahodat keltirib musulmon bo'ldi. Jangga shahid bo'lsa, butun mol-mulkini vaqf etganini ma'lum qilgach, qo'shinning oldingi safidan o'rin oldi. Madinaning
Bani Zafar mahallasida yashaydigan Kuzmon o'zi musulmon bo'lgan bo'lsa ham qalbdan iymonning mazasini topmagan kishilardan edi. Qo'shin Uhud tog'iga ketganiga u uyida o'tirishni afzal bildi. Ertalab ko'chaga chiqqanida bir xotin unga "Sening bizdan nima farqing bor?" deb qoldi. Yana bir xotin qo'shimcha qildi. "Sening yurtingga dushman bostirib keladi. Makka'dan kelgan muhojirlar dushmanga qarshi jangga ketadi. Sen bo'lsang o'zing madinalik bo'la turib, xotinlarday uyingda o'tirsang." Huzmon hech narsa demadi, chunki ayollar haq so'zni aytishgan edi. U jimgina uyiga qaytib kirdi. Bir ozdan keyin qurollangan holda chiqdi va Uhud tog'iga yo'l oldi. Qarorgohga kelganida hali jang boshlanmagan edi. Hech kimga bir og'iz so'z aytmay safga qo'shildi. Erta tongda Madinaga kirib kelgan asli madinalik Amr ibn Uqaysh shaharda g'arib bir holatni sezdi. Hamma tomonda xotin xalaj, erkaklardan esa asar ham yo'q. Hayron bo'lib bir ayoldan so'radi. "Nimalar bo'lyapti o'zi bu yerda?" Ayol unga qurayshliklar bostirib kelishganini, hamma ularning hujumini qaytarish uchun Uhudga ketganini aytdi. Amr darhol qurollarini qo'lga olib yo'lga tushdi. Jang boshlanmay turib Uhudga yetdi va Rasululloh alayhissalomning yonlariga kelib, "Bu yerga Qurayshga qarshi jang qilish uchun keldim. Istasangiz avval musulmon bo'lib, keyin jangga kiray. Istasangiz avval jang qilib, keyin islomni qabul qilay," dedi. "Avval musulmon bo'l, keyin jang qil." Amr Rasul akram sallallohu alayhi vasallam huzurlarida kalima-i shahodat keltirib islom dinini qabul etdi. Keyin jangchilar safiga qo'shildi. Oradan bir necha soat o'tar o'tmas Amr hali bir vaqt namozini o'qishga ham ulgurmay islom dinini buyurgan ibodatlarining hech birini bajarishga fursat topmay, ammo eng martabalisini ado etib shahidlik sharbatini ichajak va o'zining jannat eshigi oldida ko'rajak. Ikki do'stning duosi. Qo'shin dushmanga qarshi saf tortib turar ekan Sa'd ibn Abu Waqqos tirsagidagi bir kishi turtayotganini payqab yoniga qaradi. "Menga qara," derdi u kishi. "Gapir, ey Abdulloh, qulog'im senda." Odamlardan xoli bir joyga o'taylik, nariroq borishdi. Abdulloh ibn Jahsh gap ochdi. "Ko'rib turibsan, ey Sa'd, hozir jang boshlanadi. Balki bugun umrimizning oxirgi kunidir. Duo qilaylik deb chaqirdim seni. Avval sen duo qil, men omin deb turaman. Keyin men duo qilaman, sen omin deysan." "Roziman, ey Abdulloh." Avval Sa'd duoga qo'l ochdi. "Allohim, meni jang qilishga mohir sarsari bir dushmanga yuzma-yuz qil. U bilan mardona bor savashay. O'zing meni qo'lla, dushmanni yer tishlatay. Qurolini, kiyim kechaklarini tortib olay." U duo qilganida Abdulloh har namozda tilga olinadigan muborak kalimani qaytarib "Amin, amin" deb turdi. Navbat Abdullohga keldi. "Allohim, jang qilishga mohir sarsari bir dushmanga yuzma-yuz kelishni menga ham nasib ayla. Jang qilaylik. U meni shahid etsin. Kiyimlarimni yechib olsin. Burnimni, quloqlarimni kessin. Shu holda sening huzuringa boray." "Ey bandam, senga nima bo'ldi? Burning, quloqlaring qani?" deb so'raganingda, "Men Allohim ularni sening va payg'ambaringning yo'lida jang qilganimda kesdilar" deb aytay va "Sen tasdiqla, ey Allohim." Abdulloh duosini tugatib, hayajon bilan tinglayotgan do'stiga qaradi. "Ey Sa'd, nima uchun omin demayapsan?" Keyin har ikki do'st bir-biriga Alloh subhanahu va taolo huzurida uchrashishni tilab vidolashdi. Dushman saflarida Abu Sufyon nima qilib bo'lsa ham
Bani Abduddorni musulmonlarga qarshi gijgijlash kerak degan o'y xayol bilan band edi. Ularga qarata Badrda nimalar qilib qo'yganingizni, Qurayshni qanday sharmanda etganingizni hamma ko'rdi. Bu gal ham shunday qiladigan bo'lsangiz, oldindan tug'ini bizga bering. Bu sharafli ishni harom qilmang dedi. Bu gapdan Bani Abduddorning jahli chiqdi. Hali jang boshlansin, bizning nimalarga qodir ekanimizni o'shanda ko'rasizlar. Tug' ko'tarishga loyiqmizmi, yo'qmi? Bir ozdan keyin ma'lum bo'ladi deyishdi qizishib. Abu Sufyonning maqsadi ham ularga aynan shu gapni gapirtirish edi. Bu orada Quraysh xotinlari dovul chalib qo'shiq ayta boshlashdi. Olg'a ketar bo'lsangiz, poyandozlar to'shaymiz. Bilingki, biz qochoqmas g'oliblarni xushlaymiz. Olg'a otilib chiqing, sizga quchoq ochaylik, so'yib erkalangancha qo'ynimizga olaylik. Ammo agar qaytsangiz, sevish yo'q deb aytamiz, sizdan ayrı so'qqa bosh, bizlar uyga qaytamiz. Abu Sufyonning xotini Hind boshchiligidagi bu xotinlar hozirdanoq urushni olovlantirish vazifalarini keragidan ortiq darajada ado etishga kirishgan edi. Qo'shinning o'n tomonidan suvorilar o'rin olishdi. Ularga Xolid ibn Valid qo'mondonlik qilardi. Chap tomondagi qismini mashhur Abu Jahlning o'g'li Ikrima boshqarardi. Abu Sufyon bosh qo'mondon sifatida qo'shinning o'rtasida turdi. Yakkama-yakka olishuvlar. Jangga hamma tayyor bo'ldi. Quraysh qo'shinidan Talha ibn Abu Talha o'rtaga chiqib, baland ovoz bilan musulmonlarga xitob qildi. Biz o'lsak jahannamga ketar emishmiz. Siz o'lsangiz jannatga emish. Qani ichingizdan jannatga ketishni yoki meni jahannamga yuborishni xohlovchi mart bo'lsa chiqsin o'rtaga. Bir jang qilaylik. Talha bir necha daqiqa oldin Abu Sufyon gijgijlagan Abduddor o'g'illaridan edi. U maydonda ko'p kutib qolmadi. Islom lashkari safidan bir yigit otilib chiqib qarshisiga keldi. Kimsan o'zing? Abu Tolibning o'g'li Aliman. Hazrati Alining chiqishini kutmagan Talha esankirab qoldi. Birinchi hujum qilgan kishi yengadi degan o'y bilan qilichini ko'tarib raqibiga tashlandi. Hamlasi natijasiz qoldi. Navbat Hazrati Aliga keldi. Bilagi quvvatga to'lgan Hazrati Ali qilichini havoda 1-2 o'ynatdi-da Talxaning ustiga tushirdi. Birinchi hamlada yo'q, bir sonidan judo bo'lgan Talxa yerga yiqildi. Jon achchig'ida bo'g'zidan otilgan faryod Uhud tog'lariga urilib sado bera boshladi. Musulmonlarning takbirlari atrofni larzaga keltirdi. Hazrati Ali ikkinchi marta yana qilich tushirmoqchi bo'lgan edi, ammo raqibi yolvorishga tushdi. Alloh haqqi, qarindoshlik haqqi, urma ey Ali. Havoga ko'tarilgan qilich bu safar sekin pastga tushdi. Hazrati Ali orqasiga qaytib safga qo'shildi. Nega yana qilich solmading ey Ali? U Alloh haqqi va qarindoshlik haqqi qasam ichdi. Boshqa qo'l ko'tara olmasdim. Maydonga yana bir otilib chiqdi. U Talxaning akasi Usmon edi. Musulmonlardan Hamza ibn Abdulmuttalib davraga tushdi. Hazrati Hamza ilk hamlada yo'q raqibining qo'lini chopib tashladi. Ikkinchi urushda Usmon yerga yiqildi. Favvoraday otilib chiqqan qon ichra Usmonning ichki a'zolari ko'rinib turardi. Shundan so'ng Abduddor o'g'illari ketma-ket maydonga tushishdi, lekin hammasi musulmon jangchilar poyida yer tishlab qolaverishdi. Eng oxiri Talxaning o'g'li Musofi o'rtaga chiqib raqib istadi. Qarshisiga chiqqan Osim ibn Sobit, "Mana senga ol buni, Abu Aqlohning o'g'lidan" deb bir o'q otdi. O'q xatosiz nishonga tegdi. Musofi yerga cho'zildi.
Qurayshdan bir necha kishi chopa kelib uni maydondan olib chiqishdi. Bir soat avval o'ldirilgan erining o'limidan o'ziga kelolmay turgani ustiga o'g'lining ham o'lib borishi Sulofaning yongan yuragini kul qilib yubordi. Sulofa Quraysh xotinlariga qo'shilib Uhudga kelgan edi. U chalajon o'g'lining boshini tizzasiga qo'ydi. O'g'lim, kim seni bu ko'yga soldi? Jon talvasasida tipirchilayotgan vujuddan xirrillagan ovoz eshitildi. Bilmayman kimligini, lekin Abu Aqlohning o'g'li deganday bo'ldi. Sulofa qon to'lgan ko'zlarini osmonga qadab Osim ibn Sobit deb o'ldiradi. Shu topda ayol urg'ochi arslonga o'xshab bo'kirib yubordi. Endi mendan ko'rasan Osim, butun tangrilar nomiga qasamki, sening bosh chanog'inga sharob quyib ichmagunimcha dunyo menga harom bo'lsin. Shu so'zlarni aytganicha jon taslim qilgan o'g'lining boshini yerga qo'yib o'rnidan turdi. Keyin Osim ibn Sobitni o'lik yoki tirik holda menga topshirgan kishiga 100 ta tuya beraman. Bilib qo'ying, ey Makka ahli, deya baqirdi. Bu ovoz ayol kishining emas, yarador qoplonning narasiga o'xshardi. Dahshatli edi. Alanga bo'lib yonayotgan yurakdan chiqayotgani bilinib turardi. Bir payt Rasul akram sallallohu alayhi vasallam qo'llaridagi qilichga ishora qilib, haqqini berish sharti bilan bu qilichni mendan kim oladi deb atrofga nazar soldilar. Men olaman. Men olaman yo Rasululloh. Bir necha kishi qilichni olish istagini bildirdi. Xohlovchilar orasida Hazrati Abu Bakr, Hazrati Umar, Zubayr ibn Avvom, Sa'd ibn Abu Waqqos va boshqa mashhur kishilar bor edi. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi va sallam ularning ovozini eshitmaganday, haqqini berish sharti bilan bu qilichni mendan kim oladi deyishdan to'xtamas edilar. 2-3 marta men olaman, men olaman yo Nabiyalloh degan Zubayr ibn Avvom yana orzuyiga yetisha olmadi. Ey Allohning payg'ambari, bu qilichning haqqi nima ekan? Rasul akram sallallohu alayhi va sallam bu savolni bergan kishiga qarab bunday xitob qildilar. Ey Abu Dujona, bu qilichning haqqi egilib bukilib qolgunga qadar dushman boshida o'ynatmoqdir. Unday bo'lsa, haqqini ado etish sharti bilan bu qilichni menga berishingizni so'rayman yo Rasululloh. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam qilichni unga uzatdilar. Abu Dujona qilichni olgach, belidagi qizil lattani yechib boshini o'radi. Ilgaridan muhim janglarga boshiga qizil latta bog'lab kirish unga odat bo'lib qolgan edi. Keyin safdagi o'rnini egalladi. Yakkama-yakka olishuv tugab, endi jangning asosiy qismi boshlanayotgan edi. Har ikki tomon ham birdaniga hamlaga o'tdi. To'qnashuv boshlanishi bilan Abu Dujona qilichini ko'tarib mag'rur bir yurish qilib dushman safiga yaqin bordi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam jang maydonida bo'lsa ham uning bu yurishiga munosabatlarini bildirdilar. Bunday yurish Alloh taologa xush kelmaydi, lekin jang maydoni bundan mustasno. Bu gapdan Abu Dujona xabarsiz edi. Zero u haqqini ado etish uchun olgan qilichini dushman ustida o'ynatish bilan band edi. U bor kuchi bilan yo Alloh deb qilich solar, urganini yo o'ldirar yoki jangga yaroqsiz holatga keltirar edi. Boshda qizil bog'ich ko'zlarida o't chaqnab dushmanni larzaga solgan bu pahlavon qo'shinning bir tomonidan kirib, nariga tomonidan chiqdi. U dovul chalib qo'shiq aytayotgan xotinlar turgan chaylaga keldi. To'satdan ovozi boricha baqirib jangchilarni g'alayonga keltirmoqchi bo'layotgan Abu Sufyonning xotini Hindga ko'zi tushdi. Abu Dujonani ko'rgan xotinlar qocha boshlashdi. Hind ham jon talvasasida xotinlarga ergashib qochayotganida Abu Dujona
uni quvib yetdi va boshiga qilich ko'tardi. Ammo qilich havoda ko'tarilganicha qolib, Abu Dujoni taqqa to'xtadi. Rasulullohning qilichlarini bir xotinning qoni bilan bulg'amayman degan andisha uni bu ishdan qaytargan edi. Boshida o'ynab turgan qilichdan joni halqumiga kelib baqirib qochayotgan Hind hozir tushadi, hozir tushadi deb turganida qilichdan darak bo'lavermagach chuqur nafas olib orqasiga qaradi. Uzoqda boshiga qizil bog'ich o'ragan odamning qaytib ketayotganini ko'rib, yangidan dunyoga kelganday suyunib ketdi. Shu alfozda endi har tomonga tumtaraqay bo'lib qochayotgan jangchilarga qarab, "Hayf sizga ey Abduddor o'g'illari, hayf sizga ey lashkarning orqasida qolganlar, uring dushmanni kesing, to'g'rang, o'ldiring ularni" deb baqirdi. Keyin yonidagi xotinlarga jo'r bo'lib she'r o'qishga tushdi. Olg'a ketar bo'lsangiz, poyondozlar to'shaymiz. Bilingki, biz qochoqmas, g'oliblarni xushlaymiz. Hind aytayotgan she'r jangchilarning faryodlari ummoniga qo'shilib yo'q bo'lib ketar. Hech kimga ta'sir qilmas edi. Jon asrash qayg'usida har tomonga qochayotgan jangchilar uning she'rini eshitadigan holatda emasdilar. Abu Dujona yana maydonga tushib, birin-ketin dushmanni yer tishlatayotganini ko'rib turgan Zubayr ibn Avvon o'zicha Rasululloh qilichlarini u odamga berganlaridan ming bora haq ekanlar dedi-da, o'zi ham jangga kirishib ketdi. Yetti qizini o'g'li Jobirga qoldirib vasiyat qilgan va ertaga shahid bo'lishdan umidvorman degan Abdulloh ibn Amr ilk to'qnashuvdayoq mushrikning zarbasidan qulagan shahodat sharbatini ichgan edi. Uhud tuprog'idagi ilk shahid Abdulloh ibn Amr bo'ldi. Bir kun avval Rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib, "Siz meni mana shu cho'loq oyoqlarim bilan jannatga oqsoqlanib yurishimni xohlaysizmi?" degan Amr ibn Jamoh ham shahid bo'ldi. Uning qurollanib yo'lga chiqishdan avval "Allohim, bu yerlarga yana qaytib kelishimga yo'l qo'yma" deya qilgan duosi ham shu tariqa ro'yobga chiqqan edi. Bu orada Hanzala ibn Amr jang maydonida Abu Sufyonga duch kelib, quvonchdan ko'zlari chaqnab ketdi. Bunday fursatni osonlikcha qo'lga kiritib bo'lmasdi. Uni o'ldirish jangga nuqta qo'yish degan gap edi. Qolaversa, musulmonlarning eng katta dushmanini yo'q qilish sharafiga muyassar bo'lardi. U vaqtni qo'ldan boy bermay hujumga o'tdi. Abu Sufyon mingan otning oyog'iga bir qilich solgan edi, ot yerga cho'kdi. Abu Sufyon sakrab turib jangga kirishdi. Goh u, goh bu hamla qilib yakkama-yakka olishuv bir necha daqiqa davom etdi. Nihoyat Hanzala bor kuchini to'plab bir qilich soldi. Abu Sufyon qulab tushdi. Hanzala darhol uning ustiga tashlanib yerga bosdi. Bir qo'li bilan soqolini tutamlab, ikkinchi qo'li bilan qilichini tutdi. Oyoqlari ostida jon holatda tipirchilayotgan Abu Sufyon hayotdan butunlay umidini uzgan edi. Qalbi quvonchga to'lib ketgan Hanzala qilichini osmonga ko'tardi, lekin raqibining boshiga tushirishga ulgurmadi. Avvaliga joyida qattiq bir sapchib tushdi. Keyin vujudini boshdan oyoq kesib o'tgan bir og'riq his etdi. Undan keyin esa shundoqqina yonboshidan chiqib kelib, atrofini o'rab olgan g'oyatda go'zal, xush, yoqimli mavjudotlarni ko'rdi. Ular Hanzalaning qo'llaridan tutib, "Seni olib ketgani keldik, Hanzala. Sen oxirgi nafasinggacha Alloh va Rasuliga bergan so'zingga sodiq qolding. Endi esa Robbing va'da qilgan jannatga noil bo'lish vaqti keldi. Ammo avval seni chiroyli bir shaklda yuvintiramiz" deyishdi. Hanzala ularga "Hali jang tugagani yo'q-ku, men qayerga ketaman" deya olmadi. Ortiq so'z aytishga quvvat qolmagan edi.
badanidan otilib chiqayotgan qonga qo'shilib darmoni ham ketgan edi. Oxirgi nafasini berib o'zini malaklarning qo'liga topshirdi. Shaddod ibn Asvad Hanzalaning bag'riga urgan qilichini sug'urib oldi. So'ngra yerda cho'zilib yotgan safdoshiga qo'lini uzatib, "Tur o'rningdan, ey Abu Sufyon," dedi. Hayotdan butunlay umidini uzgan Abu Sufyon endi onadan tug'ilgan odamday bo'lib o'rnidan turdi. O'limdan qaytganiga sira ishongisi kelmasa-da, sevinchi ichiga sig'masdi. "Juda ham paytida kelding, ey Shaddod," dedi u. "Lot haqqi qasam ichib aytamanki, hayotdan umidimni kesgan edim. U meni qo'yday so'ymoqchi bo'ldi." Bir vaqt ziqligi uchun Shaddod yana jangga kirishib ketdi. Abu Sufyon oyog'i ostida jonsiz yotgan Hanzalaga kin va nafrat to'la ko'zlari bilan qarab, "Kim kimni yakson qilganini ko'rdingmi, ey bechora?" deb o'ldiradi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning amakilari Hamza va jiyanlari Ali, Alloh ulardan rozi bo'lsin, dushmanning dodini berib jang qilishardi. Sa'd ibn Abu Waqqos, Zubayr ibn Avvom, Miqdod ibn Asvad singari pahlavonlar jang maydonida arslondek hamla qilib raqiblarini yer bilan yakson etishardi. Ayniqsa Sa'd ibn Abu Waqqos jangga atay mohir sarsari dushmanlarni tanlab olar, ularni birin-ketin yer tishlatayotganidan quvonchi ichiga sig'mas edi. Maydonda halok bo'lganlarning aksariyati mushriklar edi. Xotinlarga kalaka bo'lishdan orlanib Uhudga kelgan Kuzmon munofiq bo'lsa-da, ipchillik bilan qilich o'ynatib oldidan chiqqan har raqibni yer tishlatar, o'zining haqiqiy jangchi mohir qilichboz ekanini ko'rsatar edi. Quraysh qo'shini kelganiga pushaymon bo'la boshlagan bir holat yuzaga keldi. Suvoriylar qo'mondan Xolid ibn Valid, "G'alaba qozonishning birdan bir yo'li musulmonlarga orqa tomondan hujum qilish" degan qarorda qo'l ostidagi otliqlarni olib tog'ning orqa tomoniga yo'l soldi. Ammo aynan so'qmog'iga kelganida musulmonlar avvaldan tadbirini ko'rib bu yerga 50 nafar o'qchi qo'yganlariga guvoh bo'ldi. U otliqlar bilan orqasiga qaytdi. Lekin negadir u yerdan uzoqlashgisi kelmay, o'sha atrofda aylanib yurdi. Quraysh qo'shini asta-sekin tarqalib keta boshladi. Ba'zilar jon saqlash ilinjida allaqachon Makka yo'lini tutgan edi. Badrdagidek bu gal ham g'alaba madinaliklar tomonida ekani aniq bo'lib qoldi. Xolid ibn Valid 700 kishilik bir guruhning 3000 kishilik qo'shinini oldiga solib qo'shini hech ham aqliga sig'dirolmasdi. Buning ustiga 3000 kishilik qo'shin mudofa uchun emas, qasos olish uchun kelgan edi. Xolid qochayotganlarni nafrat bilan kuzatib turar, lekin hamon jang maydonida kirmasdan payt bo'ylar edi. Aynan so'qmog'ida soqchilik qilayotgan guruh ortiq joylarida tura olmay qoldi. Chunki endi jang nihoyasiga yetay deb qolgan sheriklari maydonda o'lja yig'ishga tushib ketishgan edi. To'satdan kimdir, "Ketdik, biz ham o'lja yig'amiz. Nega qarab turibmiz? Jang tugadi-ku," dedi. Soqchilarning boshlig'i Abdulloh e'tiroz bildirdi. "Rasulullohdan buyruq kelmagunicha bu yerdan qimirlamaymiz. Buyruq kelishiga hojat yo'q. Jang tugadi, qara dushman qochyapti. Qochsa ham buyruqsiz bu yerni tashlab ketish yaxshi emas. Ko'rib turibsan-ku, hamma o'lja yig'yapti. Bunga bizning ham haqqimiz bor. Sizlar Rasulullohning amrini oyoq osti qilyapsizlar." "Yo'q, oyoq osti qilganimiz yo'q. Rasululloh jang tamom bo'lgunicha bu yerda soqchilik qilishimizni istagan edilar. Mana vazifamizni ado ettik." Munozara uzoq davom etsa, pastdagi o'ljadan quruq qolishlari turgan gap edi. Darhol pastga yana boshladilar.
Abdulloh ibn Jubayr yonida qolgan bir necha hamrohi bilan shu yerda soqchilikni davom ettirmoqchi bo'ldi. Chunki ular turgan joy jang maydonining qon tomiri sanalardi. Lekin bunday muhim bir nuqtada 4-5 kishi bilan hech narsa qilib bo'lmasdi. Ketganlar jang maydoniga hali yetib yetmay, soqchilikka qolganlardan bir kishining "Ey voh, tamam bo'ldik" degan faryodi quloqlarni qomatga keltirdi. Hammalari birdaniga orqaga qayrilib, ne ko'z bilan ko'rishsa, Xolid ibn Valid boshchiligidagi suvorilar bostirib kelishardi. To'qnashuv mu'minlarning mutlaq mag'lubiyati bilan tugab, bir necha daqiqadan keyin ulardan faqatgina jonsiz jasadlar qolishi tayin edi. O'lim haq, ammo Abdulloh ibn Jubayrni boshqa narsa qiynardi. U va qo'l ostidagi soqchilar Rasul akramning mendan buyruq kelmagunicha shu yerdan qimirlamanglar degan amrlariga itoatsizlik qilishdi. Ertaga buning hisobini kim beradi? Kim javob beradi bunga? Ammo vaqt ziq, otliqlar bostirib kelishayotgan edi. Abdulloh hamrohlariga baqirdi: "O'q otinglar!" Yoylardan ketma-ket o'q uza boshlashdi. Biroq o'q bilan ularni qaytarish imkonsiz. Mu'minlar qilichlarini qindan sug'urishdi. To'qnashuv qizib ketdi. Mohir jangchi, usta qilichboz Xolid ibn Valid askarlariga 4-5 kishi bas kela olarmidi? Holbuki yolg'iz Xolidning o'zi ularning hammasini yengishi mumkin. Abdulloh Abu Jahlning o'g'li Irkimaning qilichi ostida jon berar ekan, hamrohlari umidsiz bir holda qarshilik ko'rsatishardi. Oradan bir necha daqiqa o'tib, qilichlarning jangir-jungiri tindi. Otliqlar shaxt bilan pastlikka tushib borishardi. Orqalarida ilmi teshik bo'lib ketgan jonsiz jasadlar qolayotgan edi. "Ey Quraysh, qochmang, orqaga qayting." Bu ovozni eshitib musulmonlar ham, qochayotgan mushriklar ham orqaga qarashdi. Yuqoridan Xolid boshchiligidagi otliqlar yopirilib kelishardi. Orqa tomondan qilingan bu hujum musulmonlarni dovdiratib qo'ydi. Bir pasda jangdagi vaziyat o'zgarib, mushriklar foydasiga hal bo'lgan edi. Musulmonlar ikki tomonlama qurshovda qolishdi. Bir yigit bo'kirgancha musulmonlar ustiga bostirib kelardi. "Bittadan emas, podaday bo'lib kelinglar, hammangizni so'yib tashlayman", derdi u. To'satdan oldidan chiqqan boshiga qizil latta taqqan jangchini ko'rib, qilichini havoga ko'tardi. Yakkama-yakka jang uzoqqa cho'zilmadi. Boshini qizil bilan o'rab olgan jangchining shiddatli zarbasidan haligi maqtanchoq yigitning vujudi ikkiga bo'linib ketdi. Ketidan Abu Dujona rasul Shahidlar Sayyidi Hazrati Hamza to'qnashuv boshlanganidan beri 8 kishining hayotiga nuqta qo'ydi. Uning qarshisiga kelgan hech bir dushman omon qolmasdi. Ammo jang boshlanganidan buyon qadamba qadam uni kuzatib yurgan yoq tulumida qora tanli quldan bexabar edi. Qulni urush umuman qiziqtirmasdi. Jangda qaysi tarafning g'olib chiqishi uning uchun ahamiyatsiz. Shu boisdan u jang maydonida sarsari kabi u yoqdan bu yoqqa yurar, dushmanga arslonday hujum qilayotgan Hazrat Hamzani tinmay kuzatardi. Bu orada xalq ichida xotin sunnatchisi laqabi bilan tanilgan Ummu Anmorning o'g'li Sibo menga qarshi chiqa oladigan bormi deb baqirib kela boshladi. Ajal uni Hazrati Hamzaga ro'baro qildi. "Bu yoqqa kel, ey xotin sunnatchisining o'g'li." Bu gap Siboga yoqmadi. U darrov qilichini havoga ko'tarib raqibiga tashlandi. Ammo hamlasi natijasiz qoldi. Hazrat Hamza qilichini dast ko'tarib uning boshida o'ynatdi va zarb bilan tushirdi. Sibo
kimga duch kelganini endi tushungan, ammo kech bo'lgan edi. Birinchi zarbada yo'q, yer tishlagan Sibo ikki narsadan pushaymon edi. Birinchisi hayotdan ko'z yumayotgani, ikkinchisi esa darhol yoqasiga yopishgan va jazo berish uchun hozirlangan o'lim farishtalari nazdidagi qo'rquv. Hazrat Hamza raqibini mahv etgach, qaddini rostlab oldi va atrofga bir qur ko'z yugurtirdi. Qo'lida nayza tutgan qop-qora bir qulni ko'rdi va u tomonga yurdi. Ammo u to'satdan oyog'i bir chuqurga tushib ketdi. Yerga yiqildi. O'rnidan sakrab turmoqchi edi, ulgurmay qoldi. Orqasidan soyadek ergashib yurgan vahshiy fursatdan foydalanib nayzasini otdi. O'q xatosiz nishonga tegdi. Baqinidan kirgan nayza kindigini ostki qismidan teshib chiqdi. Hazrati Hamza jon holatida 2-3 qadam tashladi-yu qaytib yerga yiqildi. Uning yiqilganini ko'rgan bir necha sheriklari yordamga yugurib kelishdi. Ammo endi Hazrati Hamza nafas olmay yotar edi. Ular noiloj jasadni qoldirib yana jangga kirishib ketishdi. Musulmonlar kelganida o'zini panaga olgan vahshiy nihoyat jasad yoniga hech kim qolmagach asta-sekin yaqinlashdi. Avval nayzasini tortib chiqardi, keyin pichog'ini olib hali sovib ulgurmagan jasadni ko'kragidan qornigacha yordi. Jigarini sug'urib oldi va shaxt bilan yurib ketdi. Vahshiy niyatiga yetdi. U Rasulullohni eng ko'p g'amga solgan va eng ko'p ko'z yoshi to'ktirgan og'ir jinoyatni amalga oshirgan va o'zini la'nat yomg'iriga tuttirganini hali bilmas edi. Alloh uning rasuliga aziyat yetkazganlarni dunyoda va oxiratda la'natlagandir. Oyati bilan vahshiy orasida qanday munosabat borligi bizga noma'lum. Mag'firati cheksiz, ammo azobi shiddatli bo'lgan Alloh taolo qiyomatda bu kimsaga qanday muomala qilishi ham faqat Allohning o'ziga ayon. Lekin shu narsa aniqki, Rasululloh alayhissalom umrlarining oxirigacha bu qayg'uli xotirani unuta olmayajaklar va kunlarning birida musulmon bo'lganini aytib huzurlariga kelgan qotil vahshiyga qarata iloji boricha ko'zimga ko'rinmaslikka harakat qil, menga amakimni eslatyapsan deyajaklar. Xolidning hujumi tufayli jang maydonidagi vasiyat musulmonlar zarariga o'zgarganidan so'ng kayfiyati ancha ko'tarilgan Hind qarshisida vahshiyni ko'rib seskanib ketdi. Hamma joyi qonga belangan vahshiy unga yaqinlashib qo'lidagi jigarni bo'yi barobar ko'tardi va "Mana sen xohlagan sovg'a ey Hind" dedi. "Kimning jigari bu?" "Hamza ibn Abdulmuttalibniki." Bu gapni eshitgan Hind devonalarcha u yoqni bu yoqqa chopib "Qasdimni oldim, qasdimni oldim" deya baqira boshladi. Keyin jigarni vahshiyning qo'lidan oldi va tepalik tomonga yo'naldi. Baland bir nuqtaga chiqqach, jigarni havoga ko'tarib baqirishga tushdi. "O'chimni oldim. Mana Hamzaning jigari. Rahmat senga ey vahshiy, toki tirik ekanman. Hatto qabrimda suyaklarim chirgunga qadar sendan minnatdor bo'laman. Katta rahmat, tashakkur senga ey vahshiy." Shu topda ayoldan insondan ko'ra quyiroq vahshiy bir sirtlonga o'xshagan Hind jigarni og'ziga olib kelib hirs bilan tishladi. Uzib olgan parchani chaynay-chaynay boshladi. Lekin yuta olmadi. Nafrat bilan tupurib tashladi. Nihoyat tepalikdan pastga tushib vahshiyga yaqinlashdi va ustidagi bor qimmatbaho taqinchoqlarini unga berdi. "Makkaga qaytganimizda seni alohida xursand qilaman. Endi meni Hamza yotgan joyiga boshlab bor" dedi. Jang maydoni bo'ylab yurib ketishdi. Haligina Makka yo'lini tutib qocha boshlagan mushriklar qaytadan ustunlikni qo'lga kiritgan edilar. Shu boisdan ham ikkisi qo'rqmay ildam borardi. Yetib kelishganida
Hamza hamon yerda cho'zilib yotardi. Hind zaharxanda bilan iljayib bir necha daqiqa jasadni tomosha qilib turdi. Hozir nazarida o'g'li Hanzala, otasi Utba, birodari Valid va amakisi Shayba qo'l ushlashib huzuriga kelganday edi. Qahramon Hamza janglarda ajal shamolidek esib raqiblarga qiron keltiradigan mardi maydon Hamza endi oyoqlarining ostida yotardi. Uning qorni yorilib, ichak chavoqlari otilib chiqqan vujudidan hamon qon sizar edi. Bu ham senga kamlik qiladi, ey Hamza, seni burdalab tashlamasam ichimdagi qasos alangasi so'nmay qolaveradi, deb baqirdi Hind. Keyin vahshiyga yuzlanib, menga pichog'ingni ber, dedi. Vahshi uning niyatidan xabarsiz pichoqni uzatdi. Hind jasad ustiga cho'kka tushib uning burni va quloqlarini kesib oldi. Ikki odim yurgach yana ortiga qaytib jasadning jinsiy a'zosini kesdi. Shu tariqa Hamzaning vujudidan to'rt parchani kesib oldi. Xotinlar yoniga qaytib kelgach esa ularga qo'lidagilarni ko'rsatib, otamning o'chini oldim deya devonalarcha baqira boshladi. Keyin hammaning ko'z o'ngida yerga o'tirib o'sha parchalarni pichoq bilan maydalab to'g'rashga tushdi. İp olib ularni ipga tizdi. Bo'yniga munchoq qilib, ikki qo'liga ikkita bilak uzuk, oyoqlariga esa xalxal qilib taqib oldi. Uning bu harakati xotinlarga ma'qul tushib, ular ham qo'llariga pichoq olib jang maydonida tarqalib ketishdi. Endi ular ham uchragan shahidning quloq burunlarini va jinsiy a'zolarini kesishadi. O'zlariga bilak uzuk va xalxal yasab olishadi. Sa'd ibn Abu Waqqos bilan tog'ning xilvat bir go'shasida samimiy duo qilgan Abdulloh ibn Jahsh o'sha kuni hali oqshom tushmasidan oq shahidlik sharbatini ichishni va Robbining huzuriga borishni sabrsizlik bilan kutar edi. Vaqti-vaqti bilan dimog'iga nafis bir hid urilib, jannat nasimini tuygandek huzur qilardi. Qilich ko'tarib o'ngi so'liga hujum qilar ekan, o'lmasidan burun bitta bo'lsa ham mushrikni yer tishlatishni xohlardi. To'satdan oldidan chiqqan bir jasadni ko'rib seskanib ketdi. U tog'asi Hamzaning jasadi edi. Abdullohning ko'zlariga qon to'ldi. Endi tog'asi uchun qasos olishni niyat qildi. Shu payt o'zi tomon kelayotgan Abul Hakam ibn Ahnazga ko'zi tushdi. Qilichni ko'tarib unga peshvoz chiqdi. Yakkama-yakka olishuv Abul Hakamning g'alabasi bilan tugadi. Abdulloh yarador bo'lib yerga yiqildi. Uni chalajon holatda tashlab ketishni o'ziga ep ko'rmagan Abul Hakam raqibining vujudiga ketma-ket qilich soldi. Badani ilma teshik bo'lib ketgan Abdulloh jon taslim qildi. Uning o'lganiga ishonch hosil qilgan Abul Hakam achchiq bir istehzo bilan uzoq qarab turdi. Rosa xumordan chiqqanidan so'nggina uzoqlashdi. Bir ozdan keyin esa Quraysh xotinlari kelib, ertalab Abdulloh qilgan duoning qolgan qismini ro'yobga chiqarish uchun uning burnini, quloqlarini kesa boshlashdi. Nizo. Mushriklar urushga tezroq nuqta qo'yish uchun Rasululloh alayhissalomga hujum qilishga kelishib olishdi. Butun kuchlarini to'plab u zotga qarab yo'nalishdi. Shu topda nimalar bo'layotganini bilmay qolgan musulmonlar bir-birlari bilan urushib keta boshlashdi. Usayd ibn Hubayrni ansorlar yaralab qo'yishdi. Uni yarador qilgan ansorni esa boshqa bir musulmon ustma-ust ikki marta qilichladi. Huzayfa musulmonlar qilichlayotgan odamni ko'rib, "U mening otam-ku, tegmanglar unga," deb hayqirdi. Ammo kech bo'lgan edi. Muysafid ota qilichlar zarbiga dosh berolmay yerga quladi. Huzayfa, "Nima qilib qo'ydingiz? Otamni o'ldirdingiz. Allohning o'zi kechirsin," deya oldi xolos. Ba'zi musulmonlar qo'shindan ajralib tog' tomon keta boshlashgan
yonimga keling, yonimga keling deya chorlayotgan Rasul Akramning so'zlarini hech kim eshitmas edi. Ketganlar ichida Rasulullohning kuyovlari Usmon ibn Affon ham bor edi. Ular shu ketishganicha jang tugab oradan 3 kun o'tganidan keyin Madinaga kirib kelishdi. Xosiyatsiz qasamyod. Mushriklardan 4 kishi Sa'd ibn Abu Waqqosning inisi Utba Rasululloh sallallohu alayhi va sallam seni o'ldiraman deb aytgan Ubay ibn Xalaf, Abdulloh ibn Kamiya va Abdulloh ibn Shihob bir joyga yig'ilib maslahat qilishdi. To'ppa to'g'ri Muhammadga hujum qilsak nima deysizlar? Nima ham derdik axir? Axir asl maqsadimiz shu-ku. Unday bo'lsa, uni o'ldirish yoki shu yo'lda halok bo'lishga qasamyod qilaylik. To'rtta qo'l bir-birini siqdi. Ma'lum va noma'lum barcha tangrilar nomiga qasam ichildi. Keyin Muhammad yashasa mening yashaganim bu yashamaganim bo'lsin deya o'rinlaridan turib hujumga o'tishdi. Ibn Kamiya Rasululloh alayhi salomning yonlarida to'q ko'tarib turgan Mus'abga qilich soldi. Bir qo'li uzilib tushgan Mus'ab ikkinchi qo'li bilan tug'ni ko'tarib oldi. Keyingi zarbada ikkinchi qo'li ham uzilib tushdi. Uchinchi zarba uni yerga yiqitdi. Mus'abni shahid etgan Ibn Kamiya orqasiga qayrilib bor kuchi bilan Muhammadni o'ldirdim deb baqira boshladi. Bu ovoz har ikki tomondagilarga ham qattiq ta'sir qildi. Shusiz ham tarqala boshlagan musulmonlar o'zlarini yo'qotib qo'yishdi. Qo'llari qilich tutmaydigan holga keldi. Payg'ambar o'lgan bo'lsa, yashashning nima ma'nosi bor deya oxirgi nafasgacha jang qilib, darhol shahid bo'lishni va Rasululloh alayhi salomga yetishishni o'ylaganlar bo'ldi. Ular Hazrati Umar bilan ukasi Zayd ibn Xattob, Ali ibn Abu Tolib kabi mujohidlar edilar. Ba'zi musulmonlar payg'ambarimiz o'ldirilgan bo'lsa, bu ishga nuqta qo'yilibdi. Endi urushdan nima foyda deb jang maydonini tashlab ketishdi. Rasululloh vafot etgan bo'lsa, uni payg'ambar qilib yuborgan Alloh o'lmaydi. U boqiydir. Bu da'vodan qaytish yo'q deya muqaddas yo'ldan voz kechmaganlar ham bo'ldi. Hazrati Abu Bakrning tutingan ukasi Xorija ibn Zayd, Sa'd ibn Robiya kabi musulmonlar shular jumlasidan edi. Jangda qatnashgan birdan bir ayol. Nasiba eri Zayd ibn Osim va ikki o'g'li bilan birga jangga keldi. U yaradorlarning jarohatini bog'lash uchun matolar olib kelib, hamshiralik qilayotgan edi. Ammo musulmonlar tang ahvolda qolganidan keyin u ham qo'liga qilich olib dushmanga qarshi savasha ketdi. Ular oila a'zolari bilan Rasululloh alayhi salomning atroflarida qalqon bo'lib mushriklarning hujumini qaytarishardi. O'g'li Umoraning yarador bo'lganini ko'rgan Nasiba yugurib kelib yarasini bog'ladi. Buni ko'rib Rasul akram har kimning ham qo'lidan kelavermaydigan sabr matonat ko'rsatding ey Ummu Umora deya unga tahsin aytdilar. Bir payt Ummu Umora Hazrati Payg'ambarning o'g'lingni yaralagan odam ana deganlarini eshitdi. Darhol o'sha odamga tashlandi. Birinchi zarbada yo'q uni oyog'idan yaralab yerga yiqitdi. U o'rnidan turib qochmoqchi bo'lganida bir necha qayta qilich solib o'ldirdi. Mus'abni shahid etgan Ibn Kamiya yana hujumga o'tgan edi. Bu gal u Nasibaga duch keldi. Nasiba qilichini ko'tarib hamla qildi. Qilich nishonga tegmadi. Ibn Kamiya ham hamla qildi. Nasiba bo'ynidan yaralandi. Rasululloh alayhi salom Umoraga qarab onangning yarasini bog'la dedilar. Yara bog'landi. Ko'p qon yo'qotganiga qaramay, Nasiba yana jangga kirib, Rasululloh alayhi salomga hujum qilganlarning hamlasini qaytara boshladi. Bir rivoyatda Payg'ambarimizning Uhud kuni qay tomonga qaramay Ummu Umoraning jang qilayotganini ko'rar edim deganlari naql etiladi.
O'shanda Ummu Umora Janobi payg'ambarimizga o'z orzuyini bunday bayon etgan edi: "Ey Allohning rasuli, jannatda sizga qo'shni bo'lishni so'rab Allohga iltijo qiling. Jang qizib turgan bir paytda Alloh yaratgan eng muborak qo'llar samoga ochilib, anbiyolar sultonining tilidan Allohim ularni jannatda menga hamroh qil" degan niyozi Robbil olaminga izhor etildi. Abul Hakam ibn Ahnas o'zida yo'q shod edi. Abdulloh ibn Jahsh va yana bir musulmonni shahid etib, o'ziga ishonch tag'in yana ham ortdi. Endi Zakvon ibn Qaysga duch keldi. "Sen qutulsang, men qutulmay qolay", deb darhol unga tashlandi. Bir ozdan keyin Abul Hakamning lablarida sovuq iljayishning izlari ko'rindi. Chunki uchinchi qurboni bo'lgan Zakvon oyog'ining ostida qonga belanib yotar edi. U jasaddan qilichini sug'urib olar ekan, o'zicha maqtandi: "Abul Hakamga qarshi chiqqan kishining oqibati shunday bo'ladi. Qaniydi buni bilsang?" Qilichini artmoqchi bo'ldi, fikridan qaytdi. Qon tomib turgan qilich yana ham yaxshi ko'rinadi deb o'yladi. Shu topda "Mana senga Abu Tolibning o'g'lidan" degan ovozni eshitib, orqasiga o'girildi. Haqiqatan ham Hazrati Ali u tomonga otilib kelayotgan edi. Qilichlar havoda bir-biriga to'qnashdi. U butun kuchini qo'llariga to'plab bir necha marta qilich soldi. Foydasi bo'lmadi. Hazrati Ali "Urushmani bunday bo'ladi, ey Abul Hakam", deya qilich solgan edi, uning bir sonini kesib ketdi. Uhud tog'lariga urilib parchalangan achchiq faryodga hech kim ahamiyat bermadi. Chunki to'rt taraf bunday faryodlarga to'lgan zarbalar bir tomonning kayfiyatini ko'tarsa, boshqa tomonning jon achchig'ida oh-voh chekishiga sabab bo'layotgan edi. Abdulloh ibn Jahshning vujudini parcha-parcha qilganida vahshiy bir lazzat tuygan Abul Hakam endi vujudini yaralagan qilich zarbidan o'zi jon holatda tipirchilar edi. Hazrati Ali Abul Hakamning boshini tanasidan judo qilib, shu tariqa yaqinlari uchun qasos olgan bo'ldi. Safvon ibn Umayya urushning oxirlaridan mamnunlik sezarkan, Badrda otasini o'ldirganlarni axtarib u yoq bu yoqqa yurar, qasos o'tida yonayotgan qalbiga taskin izlar edi. Xuddi bir oz avval qo'shinning old saflarida shataloq otib qochganlardan biri u emasday. Endi u ishning juda oson va xavfsiz yo'lini topganday bo'ldi. Jangga unchalik ham kirishib ketmasdan chekka-chekkada aylanar va yarador urushga yaroqsiz yotgan musulmonlarni ko'rgan joyida bitta-bitta o'ldirar edi. Bir payt u yerda tipirchilab yotgan yaradorga duch keldi. Bu odam Ansorning urug'laridan biri Xorija ibn Zayd edi. Safvon uni ko'rishi bilan sakrab otidan tushib va qilichini yalang'ochlab o'zini qahramonlarcha his etib havoda bir ikki o'ynatdi-da zarb bilan tushirdi. Xorija oxirgi marta bir qimirlab jon berdi. Xorija salgina oldin janobi Rasululloh o'lgan bo'lsalar, u zotni payg'ambar qilib yuborgan Alloh boqiydir, o'lmaydi, deya jangga otilganlardan va ansor orasida Hazrati Abu Bakrga birodar tutingan inson edi. Bir oz o'tgach Safvon yerda cho'zilib yotgan yana bir yaradorning hayotiga nuqta qo'ydi. Keyin esa qo'lidan ish kelishiga va o'zi bir nima qila olishi mumkinligiga ishonch hosil etgandek shaxt bilan jang maydoniga yurdi. Tushkunlikka tushib majolsiz qilich solayotgan musulmonlar "Kelinglar, janobi payg'ambarimiz bu yerdalar, tiriklar" degan nidoni eshitib jonlanib ketishdi. Bu ovoz Ka'b ibn Malikniki edi. Ovoz kelgan tomonga shoshib yura boshlashdi. Rasululloh alayhissalom atroflarida to'planib jonli bir halqa hosil qilishdi. Shu paytgacha Rasul akramdan bir nafas ham ajralmay jang qilgan kishilardan ba'zilari
düşman o'qiga o'zlarini qalqon qilib shahid bo'lishgan, boshqalari esa atroflarida hamon parvonadek aylanib yov hujumini qaytarishar edi. Zayd ibn Osim, xotini Nasiba, ikki o'g'li Hubayb va Umora shular jumlasidan edilar. Abu Talha esa Rasululloh alayhissalomning oldilariga o'tib, yirik jussasini qalqon etib, bu tarafga otilgan nayzalarni bir ikki qaytarib qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlariga otilgan o'q va nayzalarni ko'rish uchun boshlarini ko'targanlarida u: "Ey Allohning payg'ambari, jonim sizga fido bo'lsin, boshingizni ko'tarmang, o'q tegishi mumkin" deya xavotirini izhor qilardi. Sultoni Anbiya yonlariga keltirilgan o'q to'rvalarini Abu Talhaning oldiga bo'shatishga buyurardilar. Sa'd ibn Abu Waqqos ham Rasul akramning yonlariga turib dushmanga o'q otardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga o'q uzatib turib, "Ot, ey Sa'd, ota-onam senga fido bo'lsin" der edilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam umrlari davomida boshqa hech bir kishiga bunday demaganlar. Saqil ibn Hunayf mohir o'q otar edi. Abu Talha va Sa'd bilan birga u ham har tomondan och bo'rilarday tashlangan dushman hujumini katta fidokorlik bilan qaytarib turdi. Rasulullohga qo'riqchilik qilayotganlardan yana biri Ziyoda ibn Xoris og'ir yaralanib yerga yiqildi. Hazrati Payg'ambar uni yonlariga keltirishni buyurdilar. Ziyodani olib kelishdi. Rasululloh alayhissalom uning boshini tizzalariga oldilar. Oxirgi nafasida Ziyoda Alloh taolo yaratgan eng muborak yuzga ko'zlarini tikib turardi. U koinot yaratilganidan beri hech kimga nasib etmagan bir saodatga erishgan, olamlarga rahmat sifatida yuborilgan Sultoni Anbiyoning xushbo'y quchoqlarida sarxush holatda yotar, ko'zlarining tub-tubiga boqar, unda til bilan ta'riflash mushkul bo'lgan olamlarni ko'rar edi. Hazrati Yusuf alayhissalomni ko'rgan xotinlar barmoqlarini kesib olganlarini bilmay qolishgan edi. Hazrati Yusufning ham boshqa barcha payg'ambarlarning ham sultoni bo'lgan Rasul akramning chehralariga mahliyo Ziyoda u zotning quchoqlarida jon taslim etsa ne baxt. Ziyoda jarohatidagi og'riqni butkul unutgan va faxri koinotning go'zal yuzlariga tikilib tomosha qilayotgan edi. Hatto bu orada yetib kelgan o'lim farishtasi xamirdan qil sug'urganday jonini tanasidan sug'urib olganini ham sezmay qoldi. Shu tarzdagi go'zal o'lim bilan tarixda nom qoldirgan bu muhtaram inson Rasul akramga bitmas tuganmas sevgi bilan bog'langani shubhasizdir. Ehtimol u yashirin tabiatli bir kishi bo'lib, shu damgacha ochilmagan bir sandiq kabi qolgan va nabiylar sultoniga nisbatan sevgisini tilga chiqara olmagandir. Ammo qalblardagi eng yashirin tuyg'ularni ham juda yaxshi bilguvchi Haq taolo uni oxirgi nafasda bo'lsa ham sevgan kishisiga qovushish saodatiga erishtirdi va achchiq o'lim sharobini ta'rifsiz bir totlikka aylantirib taqdim etdi. Jang qizib, o'lim tahlika solib turgan bir paytda Rasulullohning bunday yo'l tutishlari albatta sababsiz emasdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu ishni shubhasiz Haq taolodan kelgan bir ilhom bilan qilgan edilar. O'zlarini odamlarga rahmat qilib yuborgan Parvardigorning izmi bilan Ziyodaning qalbini bu rahmatdan to'ldirar ekanlar, Ziyoda o'layotgan odamday emas, balki asrlar bo'yi suvsiz qolgan tashna inson kabi bu rahmatni qonib-qonib ichar edi. Allohim ularga ehtiromda
Ularga ehtiromda bo'lgan bandalaringa ham bunday saodatni nasib etishga sen albatta qodirsan. Rahmatingdan umidvor bo'lib duoga qo'l ochganlar qo'llari bo'sh qaytmasligiga ishonch ila sening bu ehsoningni istaydilar. Ziyodaga ham uni oxirat safariga kuzatib qolgan muborak zotlarga ham adadsiz va cheksiz salomlar bo'lsin. Mushriklarning hujumi tinay demasdi. Rasululloh janobimizni o'ldirishga yoki bu yo'lda o'zi o'lgunigacha qasam ichgan Utba ibn Abu Vaqqos otgan tosh u zotning yuzlariga, Abdulloh ibn Shihob otgan tosh esa peshonalariga tekkan edi. Orqasidan kelib Mus'abni shahid etgan ibn Kamiya Rasulullohga qilich soldi. Qilich Hazrat Payg'ambarning ustlaridagi zirhdan o'tmagan bo'lsa-da, uning zarbidan muvozanatlarini yo'qotib, chuqurlikka yiqilib tushdilar. Ibn Kamiya o'zicha g'oyat sharafli ishni do'ndirgan edi. Bu yerdan uzoqlasharkan ortidan Rasululloh alayhi salom Alloh seni zalil va parishon etsin deb qo'ydilar. Qilich zarbidan Rasulullohning dubulg'alari ezilib, ikki halqasi yonoqlariga botgan edi. Sheriklari u zotning qo'llaridan tortib chuqurdan chiqarishdi. Yuzlaridan qon oqarkan Hazrati Rasul o'z payg'ambarining yuzini qonga bo'yagan bu qavm qanday najot topsin deya ularning abadiy saodatdan mahrum qolishayotganidan afsuslarini bildirdilar. Keyin u muborak dudoqlardan ushbu niyoz samoga yuksaldi. Allohim, qavmimni o'zing hidoyat qil. Nima qilayotganini ular o'zlari ham bilmaydi. Jangning eng shiddatli nuqtasi Rasulullohning atroflarida davom etardi. Mushriklar to'xtovsiz hujumga o'tar, musulmonlar esa ko'ksilarini qalqon qilib matonat ko'rsatishar edi. Talha ibn Ubaydulloh Rasulullohga qilingan bir hamlani qo'li bilan qaytarib, janobimizni qutqarib qoldi. Bu zarbadan keyin uning qo'li bir umrga harakat qilmaydigan bo'ldi. Faqat bitta barmog'inigina qimirlata olardi. Ammo afsuski oradan 33 yil o'tib Hazrati Ali xalifa bo'lganida bay'atga birinchi bo'lib qo'l uzatgan Talxaning majruh qo'llariga ishoratan ba'zi kishilar bu bay'atni xosiyatsizlikka yo'ydi. O'shanda hech kim chiqib nimalar deyapsizlar? Talxaning qo'li o'g'irlikda yo g'ayri marshu biron ishda emas, balki Allohning rasulini qutqarishda yaralangan. Bu jarohat mol dunyo bilan sotib olib bo'lmaydigan bir sharaf nishonasidir demadi. Do'stlarining birin-ketin halok bo'layotgani Rasululloh alayhissalomni g'amga botirdi. Mutloq g'alabaga erishilayotgan bir paytda amrga bo'ysunmagan bir guruhning itoatsizligi va ochko'zligi bunday holga sabab bo'lgan edi. Bu mag'lubiyatning uvoli jasadlarimiz ustiga qushlarning qo'nganini ko'rsangiz ham, men amr qilmaguncha joyingizni tark etmang degan buyruqni bajarmay joylarini tashlab ketgan o'qchilarning bo'ynida edi. Rasululloh alayhissalom ushbu qayg'uli voqeaga birodarlarimizning bu ishi insof. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tog'ning chiqish noqulay bo'lgan joyiga chekinish fikrida edilar. Shunday qilishsa mudofa oson bo'lardi. Shu maqsadda o'sha tomonga yura boshlaganlari asnosida Ubay ibn Halafning hujumidan xavotirdaman. Kim uni ko'rsa menga xabar qilsin deb ulgurmaslaridan qayoqdandir Ubay ibn Halaf paydo bo'ldi va Muhammadni menga ko'rsatinglar, u bilan hisob kitobim bor deb qoldi. Yo'lini to'smoqchi bo'lganlarga Rasululloh alayhi salom qo'yinglar, kelaversin dedilar. Ubay otini jilovlab, "Ey Muhammad, sen najot topsang, men topmaganim bo'lsin" deya tashlandi.
Rasululloh alayhissalom yonlarida turgan Horis ibn Simnaning nayzasini olib, unga peshvoz chiqdilar. Ammo Ubay qochishni afzal ko'rdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam otgan nayza uning bo'yniga tegib yaralandi. Ubay qorni tars yorilib ketgandek bir alfozda "Muhammad meni o'ldirdi, Muhammad meni o'ldirdi" deya faryod solib qocha boshladi. Uni bu holda ko'rgan sheriklar masxara qilishga tushishdi. "Qo'yinglar, baqiraversin. Axir uning yarasi juda og'ir. Hech bo'lmasa kuchi yetganicha bo'kirib olsin." "Vah, vah, Ubay, onang seni shu holga tushsin deb tuqqanmidi? Boshqa kishi bo'lganida bunday jarohat bilan yarim soat ham yashay olmasdi. Sen haqiqiy erkaksan, ey Ubay." Ustida shuncha mazah kulgi bo'lishiga qaramay, Ubayning talvasasi arimagan edi. Bittasi unga tanbeh berdi. "Yosh bolaga o'xshaysan, senga yarashmaydi bu qiliq. Bo'yningdagi yara kichikkina bir qiziq chiziqdan boshqa narsa emas-ku." Ubay e'tiroz bildirdi. "Sen nimani bilarding? Muhammad Makkadaligida seni o'ldiraman deb aytgan edi. U hech qachon yolg'on gapirmagan. Men bu yaradan qutula olmayman, o'laman" dedi. Ubay rost so'zlayotgan edi. O'limga olib kelishiga hech kimning aqli bovar qilmaydigan kichkinagina yara uni jisman ham, ma'nan ham parishon etdi. Haqiqatan ham u xalos topishi mumkin bo'lmagan bir baloga uchragan edi. Uni masxara qilganlar ko'p o'tmay bu haqiqatga iqror bo'lishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hamrohlari bilan qoyaga chiqa boshlashdi. Ishni oxiriga yetkazib, islomni tag tomiri bilan yo'q qilib yuborishni niyat qilgan mushriklar musulmonlarni qadam ba qadam ta'qib etib borishardi. Ularning niyatlaridan xabardor bo'lgan Rasululloh alayhissalom qo'llarini ko'tarib duo qildilar. "Allohim, endi ular bu yoqqa chiqa olmasinlar." Duolari ijobat bo'lib, mushriklar qancha harakat qilmasin, bir qadam ham yuqori chiqa olmadilar. Endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yuzlariga sanchilgan halqa parchalarini chiqarish fursati yetgan edi. Abu Ubayda ibn Jarroh halqalarni tishi bilan sug'urmoqchi bo'ldi. Yuzi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak yuzlariga tekkanida o'zi qayerda, qanday ahvolda ekanini ham unuta yozdi. Halqa parchalarini sug'uraman deb Abu Ubaydaning ikki tishi sindi. Va bu siniq tishlar uning uchun bir umrlik aziz xotira bo'lib qoldi. Abu Sufyon va Hazrati Hamza. Abu Sufyon jang susaya boshlagan paytda xotinlar bo'yinlariga taqib olgan narsalarni ko'rdi. Xotinlardan qon hidi kelib turardi. Ularning qarashlaridan vahshiy bir huzurlanishni o'qish qiyin emasdi. Abu Sufyon gap nimadaligini fahmladi. Mushriklar qo'mondoni g'urur bilan qadam tashlab ulardan uzoqlashdi. Hamza roziyallohu anhuning jasadi yotgan joyga keldi. Nayza bilan uning dudoqlarini tutib turtib, "Mana, totib ko'r, ey saksag'on qushi, qilgan ishlaringning jazosini endi totib ko'rchi" dedi. U yerda harakatsiz yotgan boshni nayzasi bilan nafrat ila evirib chevirar, burun quloqlari kesib olingan bu muborak boshni butkul tanib bo'lmas holga keltirib, go'yo umridagi eng baxtli onlarni yashayotgandek bo'lar, bu shirin xayollaridan ajralgisi kelmas edi. Shundanmi yonida Ahobish qabilasining raisi Qulays ibn Zabbon paydo bo'lganini ham, so'zlariga quloq solib turganini ham bilmay qoldi. Abu Sufyonning bu ishi Qulaysga yoqmadi. Faqatgina tarbiyasiz ko'cha odamlarigina bu ishni qila olardi. O'zini tutib turolmadi.
Ey kinonaliklar, ko'ringlar Qurayshlik janobning ahvolini. Qaranglar, u nima qilyapti? Hamzaning yuzida et qolmadi. Ilma teshik qilib tashladi, deb baqira boshladi. Abu Sufyon bu gaplardan o'ziga kelganday bo'ldi va uyat senga ey Xulays, bu haqda hech kimga og'iz ochma. Bir xatolik o'tdi, deya oldi xolos. Rasululloh alayhissalomni o'ldi deb eshitib, umidlari kesilgan ba'zi musulmonlar jang maydonini tashlab Madinaga yo'l olishgan edi. Tez orada bu shum xabar Madinaga ham yoyildi. Munofiqlarning yuzi kular ekan, musulmonlarning uylari motamxonaga aylandi. Hazrati Fatima roziyallohu anhu boshchiligidagi bir necha xotin Uhudga otlandi. Ummu Ayman yo'lda jangdan qochib kelayotgan kishilarni ko'rganda ularga tosh otib malomat qila boshladi. Bering menga qilichingizni, men jang qilay. Siz xotinlarga o'xshab borib uyingizda ip yigirib o'tiring, dedi.